assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh baliqchida tuzloq mozor tuzloq buvi tuzluq momo nomi bilan atalgan bir ziyoratgoh bor shu haqida sizlarga ma'lumot bersak avvalambor bu ma'lumotlarni rahmatli mulla qurbon haydarali o'g'lining baliqchi tarixidan hikoya va rivoyatlar kitobi asosida tayyorlandi hazrati haq subhanahu va taolo biz yashab turgan bu go'zal olam gulistonni o'z do'stlari payg'ambarlar valiylar va aziz avliyolarni yaratib ular hurmatidan sersabz va barokatli qilib qo'ydi ular sharofatidan bandalariga mahluqotlarni rizq ro'z qilib berdi o'zining borligi birligi va buyuk yaratuvchi qudrat egasi ekanligini o'z bandalariga oshkora qilish uchun bandalaridan payg'ambarlar yaratib ularni iqtidorli zakovatli va buyuk bilim sohibi qilib yaratib mo'jizalar ko'rsatish hikmatlariga ham musharraf etdi payg'ambarlar ko'rsatgan mo'jizalarning tasim tasdiqlanishi uchun oliy toifadagi bandalaridan aziz avliyolarni dunyoga keltirib ular orqali avliyolar karomatlarini ko'rsatib biz ojiz bandalarni payg'ambarlar ko'rsatgan mo'jizalarning tasdiqlanishi uchun oliy toifadagi bandalaridan aziz avliyolarni dunyoga keltirib ular orqali avliyolar karomatlarini ko'rsatib biz ojiz bandalarni payg'ambarlar ko'rsatgan mo'jizalarga iymon keltirishimizga da'vat etadi agar kim avliyolar karomatlarini inkor etsa payg'ambarlar mo'jizalarni inkor etgan bo'ladi bu holatdan allohning o'zi bizni saqlasin shak yo'qki karomati avliyo yo'qdir uni haq deb bilmagan ahli sunnat emasdir azizlar xudo huza emas xudodan judo emas ular doim barhayot doim har joyda hoziru nozirdirlar biz tarix tafsifini ulug'lagan aziz avliyolarimizdan biri bu tuzluq momodirlar uzluq momomning ziyoratgohlari sheralichek qishlog'i hududida eski dom saroy qabristoni oldida sariq suv zovurining bo'yida joylashgan hasan hoji oila a'zolari bilan shayxlik qiladilar keksalarning aytishlariga qaraganda bu mozorgohda rahimqul buvaning avlod ajdodlari qadim qadim zamonlardan shayx bo'lib mozorgohni tasarrufini olib kelishgan shayxlik esa rah rahimqul buvaning avlod ajdodlariga mansubdir hasan hojining katta otasi va otasi rahimqul buva davrida mozorgoh atrofida el fodasini boqqan ekanlar xolos rahimqul buva vafotidan keyin o'g'li begimqul buva shayx bo'ldi biz bilamizki shayx begimqul buva davriga qadar mozorgoh dasht sahro kabi giyoh o'smagan manzilgoh bo'lib begimqul buvaning beminnat sa'yi harakatlari bilan bu yerga ariq qazib suv keltirildi atroflarga mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini o'tqazib mozorgohni manzarali oromgohga aylantirdi gektarlab ekinzorlar barpo etdi begimqul buvamizning mozorgohdagi qilgan mehnatlari alohida tahsinga loyiq bo'lib buyuk xalq ulug' nomini abadiy yoddan chiqarmaydi mehnatlari alloh yo'lida bo'lib dargohida maqbul qilsin qarangki alloh roziligini izlagan insonlar namangandan kelib tuzluq momoning ziyoratgohida temir quvurni yerga qoqib suv chiqarishdi suv o'z bosimi bilan yer ostidan otilib chiqdi ichib to'ymaysiz ham orombaxsh ham shifobaxsh bu mo'jiza ham tuzluq momolarimizning sharofati bilan allohning bizga bergan ne'matlaridan biri hisoblanadi ziyoratchilar ziyoratga kelganda allohning yana bir mo'jizasining shohidi bo'ladilar bu yerda Sirob nomi bilan atalgan ikki hovuz bor hovuzning maqtovga sazovar xislati juda ko'p bo'lib biri erkaklar ikkinchisi esa ayollar uchun mo'ljallangan hovuzlarda suv bo'lgan davrda ziyoratchilar cho'milishib dardlarga shifo topishgan suv haddan ziyod sho'r bo'lib temiradga har xil toshmalar yaralar va inson jismidagi og'riqlarga shifo bo'ladi bu so'zimizning isboti uchun bir misol baliqchiga paxtaobodlik dadaxon malikov ismli inson kelib rayon partiya komitetining birinchi kotibi vazifasida ishladi ish davrida og'ir bir dardga yo'liqdi tanalaridan so'lli yaralar chiqib go'shti irib suyaklari ko'rinib qoldi davolanish maqsadida toshkent moskva leningrad va hatto odessa shaharlarigacha borib professorlarga murojaat qildi lekin shifo topmagach yoshi ulug'lar maslahati bilan yashirincha tuzuq momo ziyoratgohiga kelib serob hovuzining sho'r suvdan foydalanishga majbur bo'ldi chin dildan sig'inib sho'r suvdan toshma so'lli yaralarga asta sekin surtgan edilar yaralar qotishib tuzala boshladi va qisqa muddatda og'ir darddan xalos bo'ldi Tuzliq momo ziyoratgohiga ziyorat qilish uchun qozog'iston qirg'iziston respublikasidan ayniqsa toshkent shahridan ziyoratchilar juda ko'p kelishadilar bilgan va eshitganlar uchun Tuzliq onamizning haftaning har chorshanba kunlarida ziyorat qilish maqsadga muvofiq bo'ladi chunki bu ulug' zotning yetti og'ayni akalari o'z singillarini ziyoratlarini qabul qilish uchun chorshanba kuni bu yerga kelishib jam bo'lishar ekanlar tuzluq onamizning ziyoratini boshqa aziz avliyolarni ziyorat qilishdan farqi qiz bola bo'lganligi sababidan tilovatu qur'onlar o'qilgandan so'ng karnay surnay doiralar chalib o'yin kulgular bo'lishligini xush ko'rar ekanlar kimki bu ziyoratgohda chin dildan e'tiqod bilan tuzluq mom shofiy keltirib tilak mahsudlarini allohdan tilasa tilaklari muttajob bo'ladi inshaalloh hech bir inson bu ziyoratgohdan quruq qaytgan emas ikkinchi tomoni ham borki tuzluq onamiz rivoyatlarga qaraganda tirik g'oyib bo'lganlardan biri ziyoratgohga ham pok ko'ngil yaxshi niyat bilan yondashish talab etiladi aks holda og'ir aziyat chekib qolish hech gap emas partiyaning buyrug'i deb ayrim kimsalar ziyoratchilarning taom pishirayotgan qozonlarini tepib ba'zilari esa ziyoratchilarni haqoratlab o'z uyiga bola chaqalarini oldiga yetib bora olmasdan jon taslim qilganlarni juda ko'pini ko'rdim tuzuq momoni o'z ko'zi bilan ko'rganlarni suhbatida bo'ldik bir aqli zaif bilan gidro muhandis katta sariq suv su zovurini suv oqimini tartibga solish uchun bozorgohning qoq o'rtasidan bo'lib yangi zovur qazish uchun rejasini tuzib loyiga kiritibdi ekskavatorchilar zovurning quyi qismidan ekskavator bilan chopib kelib nihoyat reja bo'yicha mozorgoh hududida yangi zovur <laughs> qazish fursatiga ham yetib kelibdi biroq tuzliq mamoning ulug'ligi va yomon ishlarni kechirilmasligini his qilgan ekskavatorchilar <laughs> zovur qazishdan bosh tortishibdi boshliqlar ishdan bo'shatishib ular o'rniga rus millatiga mansub boshqa ekskavatorchilarni olib kelishibdi o'zgalar ularni necha bor ogohlantirishga qaramasdan va'da qilingan katta pul evaziga mozorgohda zovur qazishni boshlashi bilan ekskavatorning samarqoni ya'ni trosi bog'lana joyidan yechilib samarqanning bir uchi zarb bilan ekskavatorchining ko'ziga tegib o'rnida halok bo'libdi bizga bu fojiani ko'zi bilan ko'rganlar shaxsan shayx begimqul buvamiz hikoyat qilib berganlar mana sizga tuzliq momamiz yaratgohini oyoq osti qilishga jurat etgan kimsalarning taqdiri yakuniy ish shu bo'ldiki birorta ekskavatorchi rejada ko'rsatilgan zovunni chopishga jur'at et olmadi ziyoratgoh o'z holatida saqlanib qoldi odamlar orasida ba'zi birlari alloh shohid men ko'rdim deb ko'rgan voqea tafsilotlarini faxrlanib hikoya qilib aytib yuradilar bu kabi hikoya tafsilotlarini anchagina odamlardan eshitganmiz so'zimizni isboti uchun bunga misol bizning mahallamiz eski qishloqda halolligi to'g'ri so'zligi va soddaligi bilan el hurmatga sazovor bo'lgan razzoqberdi buva ismli bir nuvroniy inson yashab o'tgan bu kabi insonlarga yolg'on so'zlash begona keling so'zlarga quloq tutaylik abdurahmon bilan men bir tuzloq momo ziyoratgohiga yaqin yerga qo'shni bo'lib dehqonchilik qilib qovun ekdik qovunlar pishishi oldidan shohu shabbalardan kapa qilib ko'chib keldik kunlarning birida bosh azon vaqtida tahorat qilib bo'lgach beixtiyor mozorgohga ko'zim tushdi qarasam bir oq libos kiygan oq ro'mol o'ragan ayol o'ziga supurgi ushlab qabr atroflarini supurib yuribdi yana e'tibor bilan qarasam goh ko'zimga namoyon bo'ladi goh ko'zimda g'oyib bo'ladi bildimki bu tuzoq ona shu kundan boshlab har kuni bosh ozonda tuzli qonani ko'ra boshladim ba'zan serob otlarigacha borib sayr qilib yuradilar o'tirib tilovat qur'onlar qilib savobini baxshida qilganimdan keyin ko'zimga ko'rinmaydi so'ngra xotirjamlik bilan bomdod namozini o'qiyman deb hikoya qilib aytib bergan edi allohim rozzoq berdi buvamdan rozi bo'lgan bo'lsin shayxlarning so'zlariga ko'ra u qalbi pok dili pok dini islomga e'tiqodli insonlarga ko'rinadi bashoratlar ko'rsatadi otamning aytgan rivoyatlaridan biri mirzoboshichik qishlog'ida omon buva ismli bir inson yashab o'tgan omon buvani biz ham yaxshi taniymiz bu kishining otalarini mashakkir bergan desalar Baliqcha xalqining yoshu qarisigacha tanigan kasbi kori ovchilik bo'lib hayotida biror ta o'q zoyi ketmagan deb ta'riflashadi o'ljasini bexato urib rizquu nasibasini miltig'i bilan terib yeb yurgan kunlarning birida ov qilish ilinjida dalalar bo'ylab yayov kezadi ovi baroridan kelmaydi nihoyat yo'l yurib tuzloq momo ziyoratgohiga kirib qoladi ko'rsaki serob hovuz qirg'og'ida turgan baland bo'yli mo'miq ya'ni yog'och qoziqqa ko'zi tushadi mo'miq ustida allaqanday notanish chiroyli katta qush qo'nib turibdi qush mashakir ovchini ko'rsa ham uchib ketmabdi mashakir buva o'z o'ljasini qo'ldan chiqargisi kelmay qushga qarab mo'ljalni olib miltiq tepkisini bossa miltiq otilmabdi ikkinchi ko'zning tepkisini bosganda ham miltiqdan sado ham chiqmabdi darhol yangi o'qlarni solib otmoqqa tepki bossa ham murodi hosil bo'lmabdi har miltiq tepkisini bosganda qush bir silkinib qo'yaverar ekan mashakir ovchining ham ovchi bo'lib qo'liga miltiq ushlagandan buyon otgan o'qini zoyi ketishligini birinchi ko'rishi ekan jahl ustida uchinchi o'qni otmoqlikni ixtiyor qilib turgan bir pallada qush tomondan ovoz kelibdiki bas endi mashakir ha deb haddingdan oshaverma degan ovozni eshitgach mashakkar ovchi qo'rqqanidan dag' dag'sirab qo'lidagi miltiqni yerga uloqtirib o'sha kundan boshlab tavba tazarrur qilib umr bo'yi qo'lga miltiq ushlamay o'tgan ekanlar xalq og'zida qadimdan aytib yuriladigan yana bir rivoyat bor emishki bir dehqonni dehqonchiligi mo'l bo'lib bir arava guruchni marg'ilon shahari bozoriga olib borib sotmoqchi bo'libdi qo'shnisidan ot aravasini ijaraga olib aravaga guruchni yuklab marg'ilon tomon yo'lga chiqibdi avval aytib o'tganimizdek andijon marg'ilon yo'li tuzloq momo mozorgohi yonginasidan o'tib hisor tepa orqali davom etib ketadi dehqon ot aravasi bilan kun botar vaqtida tuzliq momo ziyoratgohiga yetib kelibdi dehqonni bu mozorgohga birinchi kelishi ekan ko'rsaki qozon tovoq ko'rpa to'shak deganlardek hamma sharoitlarga ega bo'lgan boshpana ham bor dehqon otni aravadan chiqarib yaxshigina joyga bog'lab oziqlarini berib o'zi ham shu yerga joylashibdi atrofni kuzatibdi hech bir inson zotini uchratmabdi yotib uxlabdi tong otibdi o'rnidan turib tahorat olib namoz o'qish uchun serob hovuz atrofida yurgan bir istarasi issiq insonga ko'zi tushibdi dehqon borib qo'l berib so'rashibdi ikkisi bir joyga o'tirishib suhbatlashibdi dehqon esa aravada guruch borligini boradigan manzilini ot aravani ijaraga olganligini hatto guruchni ko'proq pulga sotsa nimalar xarid qilib olishlarigacha aytib beribdi shunda nuvroniy inson mehmon yaxshi odam ekansiz bizning hujramizga ham qadamingiz tegsin deb pastlikka tushadigan yo'lak yo'l bilan ko'rimsiz uy ichkarisiga boshlab kiribdi ko'rsaki uy to'g'risida to'rtta sallali odamlar ibodat bilan mashg'ul bo'lib o'tirishibdi uy ichkarisiga olib kirgan nuvroniy dehqonga qarab o'nguringizni oching bizlardan sizga shu tuhfa bo'lsin deb o'nguriga uch hovuch arradan chiqqan yog'och to'ponidan solib yana tashqariga kuzatib qo'yibdi dehqon hayron bo'libdi nega menga bu inson arra to'ponini berdi deb bir oz o'ylanib orqasiga qarasa ham suhbat bo'lgan inson yo'q hujrachaga borgan yo'lak yo'l va uydan asorat ham ko'rinmaydi hamma ko'rganlar bir daqiqa o'tmasdan ko'zdan g'oyib bo'libdi endi men bu arra to'ponini nima qilishim kerak deb kiygan to'ni o'ngirga qarasa to'pon emas oltin turgan emish vaqtiy bo'lib bu yerga shayx va ziyoratchilar kelishgandan so'ng bu yerni ulug' ziyoratgoh joy ekanligini tushunib yetibdi bir arava guruchini alloh yo'lida ehson qilib qolgan umrini tuzliq momo ziyoratgohida ibodat qilib o'tkazgan ekanlar bu kabi tuzliq momo ziyoratgohidan najot topgan insonlarni ifoda etuvchi bashorat va rivoyatlarni hamma bilgan va eshitganlarimizni yozadigan bo'lsak kattagina kitob muallifi bo'lishimiz mumkin Tuzliq momo ziyoratgohiga yomon niyat bilan kelib ziyoratchilarga ozor berganlarni alloh rizoligini istab Alloh yo'lida ehson qilib bu mozorgohga ki kimlardir qozon kimlardir qumg'on ko'rpa to'shak o'tirish uchun so'rilar va boshqa mozorgohga kerakli ro'zg'or anjomlarini olib kelsa qozonlarni ulaqtirib fojiali halok bo'lganlarni ko'rganmiz tuzliq momoga shubha bilan qarab karomat va bashoratlarni inkor etib ixlosmandlarga oxirida fig'on chekib nadomatlar qilib davosiz dardlarga mubtalo bo'lganlarni bilamiz bu kabi aziyat chekib talofat ko'rganlarni ism shariflari bizga ma'lum bo'lishiga qaramasdan ular haqida bilgan va eshitgan mudhish qaro kunlarni hikoya qilishni siz azizlarga lozim topmadik endi biz tuzluq momo ziyoratgohini nima sababdan aynan qishloq joydan uzoq bo'lgan uzoq uchmaydigan bu tepalikda bo'lish sababini bilmoqchi bo'lsak mingboy xo'jani o'z otasidan tuzluq momo to'g'risida eshitgan bir rivoyatini yozish bilan sizga manzur bo'lgan kerakli ma'lumotni topib siz muhtariylarga ham xabardor qilgan bo'lamiz mingboy xo'janing katta otasi ota xo'jayishon va otasi hasan xo'ja eshonlar asli namangan shahridan bo'lib xo'ja eshon o'z oilasi bilan baliqchi qishlog'iga ko'chib keladi va bu yurtda farzandlari hozirda ham istiqomat qilib kelishmoqdalar mingboy xo'ja eshonning tuzluq momo to'g'risida aytgan rivoyatlariga qaraganda tuzluq ona bir nechta qizlar bilan ot aravada hisor tepaligini andijon yoki baytoq shaharlari bilan tutashtiruvchi yo'lda yurib ushbu biz ziyorat qilib turgan maskanga kelganda tuzluq momo yolg'iz o'zi sakrab aravadan tushadilar va ro'parasida baland tuzli sho'r tuproqli tepalikka qarab yuguradilar allohning hukmini qarangki tepalikka yetib kelganda o'zgalar ko'zidan g'oyib bo'ladi orqasidan izlab kelgan qizlar ko'rsalarki tuzluq momoni bosib kelgan izlari faqat bu baland tepalikka qadar kelganligi ma'lum bo'lgan tepalikni sinchiklab tekshirib ko'rilganda ushbu balandlikni ostidan ustiga qadar tik yoriqlik misoli bir chiziqdek paydo bo'lib qolganligini ko'rishgan ushbu hosil bo'lgan yorug' chiziq orasida qisilib qolgan tuzliq momamizning soch piligini topishib olgandan keyin bu ulug' zot shu sho'r tuzlik tepalig ichiga kirib g'oyib bo'lganligi to'la ishonch hosil qilishgan biz uchun o'sha noma'lum davrdan hozirgi kunga qadar tuzliq onamiz g'oyib bo'lgan tuzlik tepalikni muqaddas ziyoragoh qilib tuzliq momamiz ruhlariga shu yerga kelib tilovatu qur'onlar o'qib baxshida qilinadi ehtimol tuzliq onamizning asli ismlari boshqa bo'lib tuzli tepalik ichiga kirib g'oyib bo'lganligi hisobiga tuzluq momo nomi bilan yuritilgan bo'lishi ham mumkin bu fikr faqat bizning taxminimiz xolos yanglishgan bo'lsak alloh kechirsin allohim tuzliq momomizdan rozi bo'lsin ruhlari bizlarni doim tarbiya qilsinlar omin deb mulla qurbon haydarali o'g'li shu yerda so'zini yakunladi biz inshaalloh yana tuzliq momo haqida E, ma'lumotlar izlashda davom etishimiz kerak inshaalloh baliqchini yana bir e, ochiladigan bunday sirlari ko'p shu bo'yicha inshaalloh allohimdan so'rab qolamiz manbalar topilib qolsa yozma manbalar bo'lsa yana ham yaxshi bo'ladi shu manbalar asosida o'rganilsa baliqchimiz tarixi yana ham yaxshi bo'ladi albatta endi bu yerda qurbon haydarali e, o'g'li insonlardan o'sha paytda yoshligidan eshitgan bilgan ko'rgan e, kechaganlarni yozib mana bunday holatga keltirganlar alloh u kishidan rozi bo'lib qabrlarini oxiratlarini obod aylasin e'tiboringiz uchun assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu